Hammaga salom, do'stlar, bugun sizlar Diyorbek TV'ning kanalidasizlar. Bugun bitta Damas bilan bitta Labo sotiladi. Do'stlar, ko'rib olaverasizlar. Bu Damas 2023-yil, 46 ming yurgan, ko'rib olaverasizlar. Mashina пробег i haqqoniy. O'zi yurgan 2023-yil. Чехол полик lar va yangi 12 ballon qo'yib qo'yilgan. Ko'rib olaverasizlar orqalarini. Mashina yangi metall qo'yilgan. Mashinada pultlargacha bor. Ko'raverasizlar, narxini 7300 deyapmiz, kami bor. Ikkinchi mashinamiz Labo, 2017-yil, краска si toza, orqalariga тоника lar qilingan. Yangi metallar qo'yib qo'yilgan, yangi 12 ballonlar qo'yilgan, medical pultlar qilingan. Ko'raverasizlar, maydan ham, metanda ham, benzinda ham yuraveradi. Ko'raverasizlar, Tesla monitor qilingan. Telefonlarga qilaverasizlar. Nomer. Mana start stoplargacha qo'yilgan. Чехол полик, потолок, обшивка lar hamma yoq qilingan. Mana medical pultlari. Mana pultlarni ko'raverasizlar. Mashina yaxshi holatda. Telefon raqamlari 90 302 47 70 yoki 90 272 42 82 raqamlarga bemalol chiqaverasizlar.